بسم الله الرحمن الرحيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. O'tgan darsimizda taloq haqida va uning sharoitlarini aytib o'tdik. Ayol zotining sharoitlarini ham tushuntirib bergan edikki, ayol zoti hayz va nifos qonidan pok bo'lgan bo'lish kerak. Va oxirgi eri bilan bo'lgan aloqadan keyin, jinsiy aloqadan keyin hayz ko'rib poklanish kerak edi. Va poklangandan keyin eri taloq berib biladi. Agar poklanmasa, u taloq hisobga kirmaydi va taloq bera olmaydi. Va yana aytgan ediki, o'zini doimiy nikohda bo'lgan eri bo'lish kerak. Vaqtinchalik nikohda bo'lgan erkak kishi taloq bera olmaydi. Nima uchun? Chunki vaqtinchalik nikohda taloq yo'q, balki vaqtinchalik nikohda ana shu miqdor vaqtini bag'ishlashi mumkin yo belgilangan vaqti tamom bo'lgan bo'lishi mumkin. Masalan, vaqtinchalik nikohni bir oyga agar o'qigan bo'lsa, bir oydan keyin o'zidan o'zi bu nikohga ayriliq qo'shilib va taloq hisobiga kirib, o'zlari bir-birlariga o'zaro harom bo'ladilar. Ammo agar masalan 1 yilga o'qigan bo'lsa, 3 oydan keyin istamasa bu aloqani, istamagandan keyin o'sha ayolga aytadi: "Qolgan vaqtlarni senga bag'ishladim" dedi. Qolgan vaqtlarni bag'ishladim degan sababi chunki mahriyani beradi. Mahriya haqqini bag'ishlaman dedi. Qolgan vaqti mana muhim emas dedi. Biz ayrildik dedi. Mana shuni o'zi yetarli bo'ladi. Kim u ayol idda saqlash kerak bo'ladi. Iddani ham tushuntirib o'tamiz ki iddasi qancha. Shunday qilib idda saqlash kerak bo'ladi va ayriliq tushadi o'rta. Aytib o'tdikki, siyg'a, taloq siyg'asi albatta arab tilida o'qilish kerak, sahih arab tilida o'qilish kerak va albatta nikoh taloqni o'qigan paytlarda ikkita odil inson ham u taloqni eshitish kerak bo'ladi, taloqni bilish kerak bo'ladi. Ya'ni ikki kishiga bildirish beriladiki, "Men ana shu ayoldan ajraldim. Bu bundan buyoq bu ayol meni mahramim emas, xotinim emas" dedi. Taloq masalasiga kelsak, o'zini talog'i bir nechta qismlarga bo'linadi. Birinchi o'rinda talog'i raj'i yo raj'i deyiladi. Ikkinchi o'rinda talog'i bo'in. Raj'i va bo'in taloqlarining farqi bor. Nima farqi bor? Raj'ida agar inson taloq bersa ayoliga, ayoli idda saqlash muddatida, muddasi masalan hali iddasi chiqmagan holatida eri pushaymon bo'lib bu talog'idan va ayoliga qandaydir belgilar orqali bildiradiki, "Men taloq berishimdan pushaymonman va istiman qaytadan masalan hayotimizni davom ettiraylik. Taloqni buzadi shu ma'noda. Buni raj'i deyiladi va ruxsat beriladi. To iddasi chiqgancha ruju qiladi. Qaytish qiladi. Ruju ya'ni qaytadi. O'zini xotini qaytadan qaytib halol bo'ladi va xotini rozi bo'lgan holda qaytishi mumkin. Shuning uchun taloq raj'i paytida, ya'ni taloq bergan paytida, iddasi paytida ayol zoti erini uyini tark etishligi mumkin emas. To iddasi chiqgancha erini uyida yashash kerak. Chunki ehtimoli borki eri pushaymon bo'ladi yo biron bir mehr ko'zda deganlardek qaytadan yashamoqlari keladi. Va bu islom dinida juda yaxshi. Taloq bo'lmasligi va olini olishligi iloji boricha harakat qilish kerak, saqlab qolishga. Ammo bo'yincha
talog'i boin berilsa agar erini haqqi yo'q xotinini qaytadan qaytarib olishlik, albatta nikohsiz qaytarib olishlik. Chunki talog'i rejida hech qanday nikoh o'qilmaydi. Pushaymon bo'ladi. Masalan, bir kulgi bilan o'zaro yarashib ketadilar yo bir quchoq bilan yarashib ketadilar. Hech qanaqa nikoh shart emas. Garchi taloq bergan bo'lsa ham. Ammo bo'yinda bu ishni qila olmaydi. Bo'yinda taloq bergandan keyin albatta uning xotini iddasi chiqqandan keyin qaytish niyat qilgan bo'lsa qaytadan nikoh o'qib qaytish kerak bo'ladi. Shuning uchun bu masalani yaxshi diqqat qilinglar. Taloq bo'yinni qaysi holatlarda bajariladi? Ular 6 ta holat. 6 ta holatida inson agar taloq bersa bo'yin deb hisoblanadi. Birinchi holati agar qiz bola 9 yoshga to'lmagan bo'lsa. Chunki 9 yoshga to'lmagan holda ham nikoh o'qish mumkin. Vali orqali albatta, vali voyaga yetmagan bo'ladi, shuning uchun ota-onasini ruxsati bilan nikoh o'qiladi. Mana shu nikohni agar eri bo'lajak eri endi botil qilishni istasa, taloq bersa, taloq bergandan keyin qaytadan yana ruju qila olmaydi. Shuning uchun birinchi sharti 9 yoshga kirmagan qiz bola va yoki yoisa ayoli yoisa bo'lsa. Yoisa, ya'ni masalan, mana shu shunday holat bo'ladiki, hayz ko'rmaydigan holatda bo'ladi. Ayollar endi 55, 60 yoshlarga kirganlarda yoisa bo'ladilar. Hayz ko'rmadilar, hayz ko'rish to'xtalib qoladi. Shu ayollarni ham agar taloqini bersak, yana qaytadan ruju qilib bo'lmaydi. Endi hayz ko'rmagandan keyin u idda ham saqlamaydi. Shuning uchun endi shu ma'noda deyilgan, balkim hikmati aniq emas. Masalan, ayol kishi o'ylanadi, erga tegadi, kechirasizlar. Ayol kishi erga tegadi va erga tegandan keyin jinsiy aloqa qilmagan bo'ladi. Jinsiy aloqa bo'lmagandan keyin eri hali hech qanday qo'shilish bo'lmaganlik orqali faqat o'rtada nikoh o'qilsa, keyin eri uni taloq bermoqchi bo'lsa, taloqni o'qigandan keyin u ayol unga taloqi bo'yin tushadi va u ayolga yana qaytadan pushaymon bo'lib qaytishlik bo'lmaydi. Taloq o'qildimi? Tamom. To bu ayol yana qaytadan idda saqlab boshqatdan nikoh o'qimaguncha bir-birlariga harom bo'ladilar. Qachonki nikohdan keyin jinsiy aloqa qilmasdan taloq bo'lsa. Jinsiy aloqa qilmasdan taloq bo'lsa, taloqi bo'yin bo'ladi. Yoki bir xil ayollar bor, bir marta eridan taloq oldi, qaytadan yana murojaat qildi, nikoh o'qib, yana taloq oldi, yana murojaat qildi, nikoh o'qib. Shunday qilib 3 marta taloq olib, 3 marta erga tekkan ayolni ham 3-chi martasida yana taloq bersa, unda uni mumkin emas va raj'i bo'lmaydi, balki bo'yin taloqi tushadi. Yoki ba'zi paytlarda ayollar, ya'ni bu hozir 5-chi holat, 5-chi holatida ayol kishini o'zaro eri xotin kelishadilarmi yoki farq qiladi. Masalan, ayol zoti eri bilan yashashni istamaydi. Eri bilan yashashni istamaydi, o'zini belgilagan va mahriyasidan voz kechadi yoki mahriyasidan voz kechgan taqdirda ham qo'shimcha pul berishi mumkin. Qo'shimcha pul ham beradiki, eri uni taloqini bilsin. Garchi eri istamayapti ajralishni, ammo ayol istayapti ajralishni. Shunda ayol qo'shimcha pul beradimi, mahriyasidan voz kechadimi, uni o'zaro kelishadilar, faqatgina taloqni talab qiladi. Mana shu talab qilingan taloqga taloqi xul deyiladi. Bu taloqi xul olgandan keyin murojaat qila olmaydi. Ya'ni taloq xul o'qildimi, pul oldi va eri istamayapti, ayoli o'zi istabdi, eri kim pul olganligi uchun taloqni beradi, pushaymon bo'lgandan keyin qaytib kelari yo'qdi. Albatta bu hayotda buni bo'lmaydi, ammo agar mabodo pushaymon bo'lib qaytmoqchi bo'lsa, masalan, ayol pushaymon bo'ldi, bekor bu ishni qildim, keyin yana turmush o'tamiz, hali iddam chiqmagan deb qaytmoqchi bo'lsa mumkin bo'lmaydi. Albatta uni iddasi chiqish kerak, keyin qaytadan nikoh o'qib qaytishi mumkin. Va 6-chi holat. 6-chi holat har ikkalasi istamadi. Ham eri istamayapti, ham ayoli istamayapti va ayoli ham qo'shimcha pul berib eridan taloqni talab qiladi. Taloqni eri beradi va ikkalasi taloqni olgandan keyin
bir oydan keyin, yani gerçi iddasi chiqmagan holatida pishaymon bo'ladilar. Yana o'zaro qaytib birga yarashib ketishliklari mumkin emas. Yarashib yana ketishlari uchun albatta bu ayolning nikoh tamom bo'lishi kerak. Keyin idda chiqqandan keyin nikoh o'qish kerak qaytadan deb aytilgan. Mana shuning uchun agar ayol kishi mana shu 6 ta holatida taloq olsa, taloqni eridan olsa, unda rij'i bo'lmaydi va qaytib kelari bo'lmaydi, bo'im bo'ladi. Mana shu. Ammo bundan tashqarisi esa rij'i bo'ladi. Xullas taloq bo'in, taloq bo'yini ichida taloq xulq bo'ladi va taloq muborot bo'ladi. Muborot har ikkalasi istamaydi. Taloq xulqda faqat ayol istamaydi. Mana shu ikkita holat va aytib o'tgan 4 ta qolgan holatlar, 4 ta qolgan holatlar bo'ladi 6 ta. Har 6 ta holat bo'yin. Mundan tashqari holatlari rij'i deyiladi. Xo'p, taloq olgandan keyin ayol kishi birinchi o'rinda nimani qilish kerak? Idda saqlash kerak. Iddasi ham bu bir shunday vaqtki, taloq olingandan keyin ikkinchi nikoh qilishligi uchun bir muddatda saqlanadi. Bu bir muddatni saqlanishlikka idda deb aytiladi. Bir muddatni saqlaydi, u ya'ni jinsiy aloqadan va turmush qurish va nikoh qilishlikdan saqlanadi. Mana shu saqlangan holatini idda deb aytadilar. Lekin buni o'ziga qonunlari bor va qancha saqlanish kerak, qaysi holatlarda saqlanish kerak, o'zini sharoitlari bor va vojib bu iddani saqlashlik. Albatta, taloqdan keyin ayol zoti idda saqlashligi vojib deb aytilgan. Bu idda saqlashligini shartlari bor. Agar 9 yoshdan o'tgan bo'lsa qiz bola. Chunki to 9 yoshgacha hech qanday iddasi yo'q. 9 yoshdan keyin o'tgan bo'lsa idda saqlashligi vojib deb aytilgan. Hayz ko'radigan ayol bo'lish kerak. Shuning uchun yo esa bu maslik kerak. Aytib o'tganimizda, masalan, 50-60 ga kirgan ayol hayz ko'rmayotgan bo'lsa, u idda saqlamadi. Yo esa bo'lish bu maslik kerak. Yo esa bu maslik kerak degani idda saqlash kerak. Va eri un bilan jinsiy aloqa qilgan bo'lish kerak. Agar nikoh o'qilsa yo, jinsiy aloqa qilinmagan bo'lsa, idda saqlanmaydi. Shuning uchun nikoh o'qilgandan keyin, jinsiy aloqa qilgandan keyin idda saqlashlik u ayol zotiga taloq olgandan keyin idda saqlashlik vojib hisoblanadi. Endi iddasi ham farq qilishi mumkin. Iddada agar ikki qismga bo'lsak, asosan yo homila payti bo'ladi, homilador ayol idda saqlash kerak bo'ladi, yo homiladan tashqari holatlarda idda saqlash kerak bo'ladi. Masalan, iddasi homilani alohida gapirib o'tamiz. Hozircha faraz qilaylik, ayol zoti taloq olgan, lekin homila emas, taloq olgan. Buning iddasi qanchadir? Buning iddasi 3-chi hayzning boshida tamom bo'ladi. 2 hayz ko'radi, 2 hayz tamom bo'ladi. 2 hayz tamom bo'lgandan keyin pok bo'ladi. Pok bo'lgandan keyin to 3-chi hayzgacha yana sabr qiladi. 3-chi hayzi boshlangandan iddasi chiqqan hisoblanadi. Diqqat qilinglar, 2 hayz tamom bo'ladi. Pok bo'ladi hayzdan, ya'ni hayzi tamom bo'lishi, misol 2-chi hayz, 1-chi hayz tamom bo'lsa hech. 2-chi hayz tamom bo'lishi balkim yana 7 kun o'tadi. Keyin to 3-chi hayz vaqtigacha yana sabr qiladi. 3-chi hayzi boshlangandan iddasi chiqadi. Shuning uchun iddasi chiqqani degani, ya'ni hayzi boshlandi, 3-chi hayzi boshlangan paytida ketib nikoh o'qishi mumkin. Mana shu holatlar, iddasi chiqqan, tamom nikoh o'qishi mumkin. Hayz paytida nikoh o'qish mumkin, hech nima qilmaydi. Mana shu holatlar. Endi ba'zilar sabrsiz bo'lishi mumkin nikoh o'qidi. Ammo nikoh o'qigandan keyin darajasi jinsiy aloqa qila olmaydi. To hayzi tamom bo'lib, ya'ni o'sha 3-chi hayz tamom bo'lib pok bo'lmagancha jinsiy aloqa qila olmadi, qo'shila olmadi, ammo nikoh o'qiladi. Nikoh olib o'ziga halol qilib biladi. Mana shu sharoitlaridan biri. Lekin masalan, agar aytmoqchi bo'lsak, hayz paytida nikohi tamom bo'l, nifos ham xuddi shunday. Nifosi tamom bo'lgandan keyin hisob-kitob qilinadi iddasi chiqishligi. Ammo homila ayol haqida gapirib o'tsak, homila ayol to'inki endi tug'sa, tug'gandan keyin mana homila ayol tug'dimi, iddasi chiqqan hisoblanadi.
mana ayol homila paytida taloq oladi. Taloq olgandan keyin uning iddasi qanchadi? To tug'gancha. Tug'i bo'lgandan keyin idda chiqdi hisoblanadi. Hattoki 9 oyda taloq bergan bo'lsa eri, 9-chi oyda taloq berdi. 9 oylikda aradan 20 kun o'tib ayol zoti tug'di. Tug'gandan uni iddasi chiqdi deb hisoblanadi. Shuning uchun nifos qonidan toza bo'lmagan holda ham nikoh qilib bo'ladi. Nikohni o'qigandan keyin, lekin nifos qonidan chiqqandan keyin, tug'gandan keyin nifos qonini ko'rgan. Tamom bo'lgandan keyin jinsiy aloqa qilishi mumkin. Ba'zi ayollar hayz ko'rmadi. Ba'zi ayollar hayz ko'rmadi va hayz ko'rmagan ayollar qanday idda saqladi? Hayz ko'rmagan ayollar idda saqlamoqchi bo'lsa, agar 3 oy idda saqladi. Hech qanday hayzi yo'qdi, endi hayzini bilib bo'lmadi. Shuning uchun 3 oy sabr qiladi. Bu masala bo'yicha diqqat qilinglar. 3 oy sabr qiladi. Va oxirki endi bu vafot haqida gapirib o'tamiz. Nikoh taloq masalasida iddasi juda ko'p. Birinchi iddasi vafot iddasini aytib o'tamiz. Va vafot iddasini inshaalloh kelgusi bahslarimizda tushuntiramiz, chunki masalasi juda og'ir va tushuntirib berishlikka bog'liq. Homilada agar bo'lsa eri o'lib qolsa yo homila bo'lmagan bo'lsa eri o'lsa qanday idda tutiladi aytib o'tiladi kelgusi darslarda inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Allohu ya Alloh ya qabilat tawbat ya sami'al aswat ya rafi'ad darajat ya waliyal hasanat.